Tadbirda asosan Qizil ro'yxatga kiritilgan yoshlar o'zlarini qiynab kelayotgan muammo va masalalari bo'yicha mas'ullarga yuzlandilar. Jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'iga murojaat qilgan yoshlarning muammolari shu joyning o'zida ijobiy hal etildi. Remzis Shikatova uchrashuvda fuqaro nevarasi Ilvira Besparovaning salomatligini tiklash uchun moddiy va ijtimoiy yordam so'radi. Murojaat e'tiborsiz qolmadi va ijobiy hal qilib berildi. Ana na invalidnosti второй группы. Nevaram ikkinchi guruh nogironi. Unga bolalar serebral falaji tashxisi qo'yilgan. Bugungi kunga kelib, kasallik alomatlari og'iz bo'shlig'iga salbiy ta'sir ko'rsatib, tish to'kilishiga olib kelmoqda. Shu sabab qabulda ishtirok etdik. Bosh boshqarma boshlig'i bu borada bizga tibbiy yordam berilishini aytdi. Buni eshitib juda xursand bo'ldim. Minnatdorman. Hammasi uchun mingdan ming rahmat. Я очень благодарю. Он очень хорошо помог с проблемами мне. Sayyor qabulda ishtirok etgan Ekaterina Nosova ish topish, uy joyini ta'mirlash hamda farzandini bog'chaga joylashtirishda amaliy yordam so'rab murojaat qilgan edi. Uning har bir murojaatiga ijobiy yechim topildi. Участница проекта Я сильная женщина. От года города Ташкента. Ayni vaqtda men Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilayotgan Men kuchli ayolman loyihasida ishtirok etyapman. Bu loyiha menga hayotda o'z o'rnimni topishda ham ruhan ham jismonan kuchli motivatsiya bo'lib xizmat qilmoqda. Ko'p narsalarni o'rgatishmoqda. Menga ko'rsatilgan yordam haqida aytadigan bo'lsam, sektor xodimlari tashabbusi bilan uyim to'liq ta'mirlandi. Farzandimni bog'chaga joylashtirishimda ko'mak berishdi. Kir yuvadigan mashina olishga imkoniyatim yo'q edi. Uni ham sovg'a qilishdi. Buning uchun mutasaddilarga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Спасибо вам большое. Я очень рада. Uchtepa tumanida o'tkazilgan uchrashuvda jami 30 nafar o'g'il-qiz ishtirok etdi. 10 nafar fuqaroning murojaati shu joyning o'zida ijobiy hal etildi. 4 nafar yoshning savollari yuzasidan huquqiy tushuntirishlar berildi. 23 masalani ijobiy hal qilish uchun tegishli mas'ullarga topshiriqlar berildi. Yoshlar bilan uchrashuvlar davom etmoqda. I see.